Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Bugun Max tuningda Gentra avtomobili. Bu Gentra'ga Magicar qo'yib berdi 909 i Malibu 2 bar, Malibu Kerulla qo'yib o'rnatib berganmiz. Pomi qilib berdi, xullas. Orqasiga optra faralar. Yangi mashina, qora Gentra bez nomer ko'rib turibsizlar. Oldiga amerikanka faralar qo'yib o'rnatib berganmiz. Tumankalariga, tepalariga kisnyorlar bilan komplekt qilib berdi xullas mashinamiz ana. Xo'p, mashinani ochamiz. Jiga 99 imizda mana, xudo xolisa. Saloniga qilib bergan o'zgarishlarimizda Malibu 2 bar, Malibu 2 rul va salon shina qilib berdik polni. Ko'rasizlar, yangi mashina hali pul ekan solinmagan. Mashinani pizavat qilamiz. Plus start stop ham qo'yib berdik. Ko'rib turganingizdagi Malibu 2 rulimiz ana, infulini qo'yib o'rnatib berdi. Xuddi Malibu 2 barga o'xshab. Malibu 2 barimiz ana infuli komplekti 5 provodni zaryadkalari bor, paranadalar yuradi. Qizillar yuradi Malibu'ga o'xshab, ustiga tiptronikasini ulab berganmiz Gentra'ning tabloda 1 2 3 2 1 ishlayotgan tiptronikalarimiz ham knopkali infuldan qo'yib o'rnatib berdi u barra. Salon shinalarini yetib ko'rsangiz bo'ladi. Bir xil rangda, mana oq rangda polni qilib berganmiz. Mana tablosi. Tabloda xira yarkilari ishlaydi, xudo xolasi mana. Sifatlarni qiyoqamiz, xira qilamiz, yarki qilamiz, xira yarki mana bu regulyovkasi hammasi joyida ishlayapti, xira yarki. Xudo xohlasa cho'tga chiqdi bu mashinamizda. Kimga kerak bo'lsa shunaqa narsalar, navorotlar bemalol murojaat qilaverasizlar. Cho'tga qo'yib o'rnatib, ishlatib beramiz. Xudo xohlasa. Magicar'imizda mana 909. Kimga kerak bo'lsa bemalol Max tuningga murojaat qilaveringlar. Cho'tga qo'yib o'rnatib, hammasini ishlatib beramiz. Rulni ham bitta ishlashini ko'rsatib aytib o'ta qolaylik. Platformaniki onada rulni nomi signal bunga luk ulab berganmiz. Mana luk. Luk ochilyapti. Lukni yopamiz. Endi mana mana shu ruldan upravlyat qilinaveradi luk. O'rtada signallarimizda bor, bu yog'i polni zavadsiz qilinadi. Yo'q, orqasi tipstoklari balandpas, bu ham balandpas, bezuq. Telefon ko'taradi, SRS, kengashuvlar hammasi ishlayapti. Xudo xolisi. Bu yog'ini orqa lipstoklariga, mana bu ikkita knopkasiga signal bilan dalni ulab berganmiz. Dalni signal ulab berganmiz. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa narsalar, navorotlar bemalol murojaat qilaveringlar. Qo'ldan kelgancha cho'tga qilib qo'yib o'rnatib beramiz, xudo xolisi. Barlarimizdagi ham hozir skid ketyapti, Roza Ramazon oylarida. Xolisi arzon narxlarda kelishtirilgan holatda qilib beramiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Bizdan uzoqlashmanglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.